Kaliforniyadagi qo'nib turgan ulkan kosmik kema aslida yangi gigant texnologik HQ olma parki deb nomlanadi. Nima haqida gapirilayotganini bilmayotgan bo'lsangiz, video davomida bu park va uning qurilishi haqida to'liq ma'lumotga ega bo'lasiz. Qani ketdik. Garchi o'zining ajoyib kelajak ko'rinishiga ega bo'lishiga qaramasdan, Apple parkni tashkillashtirish 2006-yilga borib taqaladi. Bu esa Steve Jobsdan ancha ko'p vaqt talab qildi. Ajoyib arxitektura gektarlab yer bo'ylab tarqaladi va shunchaki dunyodagi ajoyib kampuslardan biri bo'lishi mumkin. 8 yillik uzoq taklif va munozaralarni ko'rib chiqish 2014-yilgacha vaqt oldi. Va nihoyat 2017-yilgacha qurilish ishlari allaqachon o'z yo'liga tushirildi. Bu halqa shaklidagi ulkan bino Apple brendining ramziy belgisidir va ajoyib did, barqaror dizayn va kelajak texnologiyasi kompaniyaning kuchli salohiyatidan dalolatdir. Dastlabki taxminlarga ko'ra, qurilishning bahosi 500 milliardga baholandi, lekin afsuski, unga ajratilgan yerning o'zi 160 million dollarga tushdi va xarajatlar yana ko'paya boshladi. 2011-yilga kelib, loyiha uchun byudjetdan 3 milliard dollar ajratildi va loyiha yakuniga qadar bu miqdor 5 milliard dollarga ko'tarildi. Ha, albatta, 5 milliardlik bino bu har qanday kompaniyalar uchun emas. Lekin Apple kompaniyasi hozirda 2 trillion dollar deya baholanadi va taxminlarga ko'ra yil so'ngiga qadar kompaniya 60 million dollar miqdorda foyda ko'rishi kutilmoqda. Xo'sh, nega shunchalik ko'p pul bino uchun sarflangan va nima Apple Parkni shu darajada ajoyib ko'rsatadi? Apple Park bir nechta binolardan tashkil topgan, ammo eng qiziqarlisi uning 80% butunlay yashil maydon hisoblanadi. Apple va dizaynerlar katta kuchlarini parkni tabiiy ko'rinish berishga sarflashdi va 9000 dan ortiq qurg'oqchilikka chidamli daraxtlar ekishdi. Shu jumladan gilos, o'rik, zaytun va olmaning bir necha navlari. Bundan maqsad esa ishchilarni texnik xizmat ko'rsatishga ruhlantirib, sog'lom turmush tarzini shakllantirish edi. Va bu hali hammasi emas. 3.2 kilometrlik piyodalar yo'lagi, binolar bo'ylab qatnov uchun 1000 dan ortiq velosipedlar, sport zali, sog'lomlashtirish markazi, bir nechta basketbol maydonlari, ishchilarni bel og'riqlarini qoldirish uchun 2 qavatli yoga maydoni kabi qulayliklarni o'z ichiga qamrab olgan. Binoning ekologik tozaligini isboti uning to'liq tom quyosh batareyalariga egaligidadir. Va bu kompaniyani 80% energiya bilan ta'minlab turadi. Shuningdek, bino 9 oy davomida o'zini tabiiy isitish va sovutish tizimidan foydalanadi. Bino albatta o'zining laqabiga ham ega bo'lib, uni fazoviy kema yoki uzuk deb atashadi. 4 qavat balandlikdagi markaziy dumaloq bino 1.2 million kvadrat metrdan ortiq bo'lgan ofis maydoni va 12 mingta odam uchun joyni o'z ichiga qamrab olgan. Tashqi muhitni ichkariga olib kirish maqsadida bino dunyodagi eng katta shisha derazalar bilan qoplangan. Yer osti kosmik kemasining eng ajoyib xususiyatlaridan biri bu asosiy halqa. AQShning va dunyodagi kam sonli inshootlardan biri bo'lib, halqani Kaliforniya shtatidagi eng yomon zilzilalardan himoya qiladi. Izolyatsiya tizimi 692 ta zanglamaydigan po'latdan yasalgan katta plitalardan tashkil topgan bo'lib, ular binoga har qanday yo'nalishda 4 metrgacha konstruksiyaga hech qanday zarar yetkazmasdan siljish imkonini beradi. Apple parki va uning atrofidagi yashil maydonni maksimal darajaga ko'tarish uchun bu qulayliklarni yer ostiga qo'yish butunlay yashirin qismi hisoblanadi. Bino atrofida topiladigan boshqa xususiyatlar orasida eng kattasi 3 qavatda joylashgan 3ta kafe va 3000 kishiga mo'ljallangan joylardir. Oshpazlar guruhi har tushlik paytida 15 ming kishini oziq-ovqat bilan ta'minlash uchun yetarli imkoniyatga ega ekanligini aytishadi. Shuning uchun agar Apple o'zining ulkan ishchi kuchini bog'lar ichida kengaytirishga qaror qilsa, albatta ular uchun ham yetarlicha joylar mavjuddir. Ilgari Steve Jobs teatri deb nomlangan ilhomlantiruvchi Apple auditoriyasi bu ajoyib shisha bino kosmik kemani o'z shakliga aks ettiradi va dunyodagi eng katta uglevod tolasi tomiga egadir. Teatr 42 metr balandlikdagi shisha liftni o'z ichiga oladi va kimyoviy shishadan yasalgan 1000 kishilik o'rindiqlar ham bor. Lift shuningdek dunyodagi eng baland mustaqil shisha deb ham hisoblanadi va shuningdek bog'ning atrofida joylashgan boshqa binolar 100 ming kvadrat metrlik fitness markazini ham o'z ichiga qamrab olgan. 2300 kvadrat metrlik tadqiqot va rivojlantirish muassasalari, parvarishlash klinikasi va tashrif buyuruvchilar markazi butun parkdagi mehmonlar tashrif buyuradigan yagona bino bo'lib hisoblanadi.
Olma parkiga tashrif buyuruvchilar markazi hammasi bitta tom ostida, ammo 4 ta maxsus bo'limga bo'lingan va ulardan biri 10 ming kvadrat metrlik Apple do'koni va u dunyodagi eng yangi Apple mahsulotlari bilan to'ldirilgan. Va qolgan qismlari 2 ming kvadrat metrlik kafe, hudud bo'ylab tomosha qilishingiz mumkin bo'lgan kuzatuv maydonchasi va tajriba uchun belgilangan maydonchani o'z ichiga olgan. Apple Park'e mehmonlarga ishchilarning ish muhitini kuzatish imkonini beradi va bu Apple Park'ning dunyodagi deyarli barcha ish muhitlariga qaraganda juda ajoyib xususiyatlar va qulayliklarga ega ekanligini ko'rsatib turadi. Apple atrof muhitdan tortib ishchi kuchini bo'sh vaqt va ijod bilan to'ldirishga qadar hamma narsani o'ylab chiqishgan. Ba'zi bir ishchilar bilan ochiq rejali ofis xonalari haqida bir nechta shikoyatlar kelib tushgan. Ular ish stoli ishlab chiqaruvchilarni chalg'itadi va shaxsiy hayot uchun imkoniyatlarni yo'q qiladi deya aytishgan. Ammo baribir kelajak obyekti juda yaxshi qabul qilindi va yangi dunyo standartini yaratdi. Videoni oxirigacha ko'rganingiz uchun kattakon rahmat. Agar videoyimiz yoqqan bo'lsa, like va obuna bo'lishni unutmang.